Nima deysizlar, mana mashinani oxirida 90 sekund ko'tarib bera olasizlar. Agar ko'tarib bersanglar, ham zo'r buferlarga olib, sizlarga yeskar sovg'a qilamiz. 90 sekund ko'tarib bersanglar, juda ham zo'r, ajoyib koreyski. Xullas, buni paddelkasi yo'q, uyeringizga olib kelib turasizlar. TT kanoka va yana boshqa sovg'alarimiz ham bor. Nima qilish kerak bilasizmi? Mashina Men ko'tardim. Qo'y, odamlar qiynab, shu yerdan kelib o'tirmasin. 5 ming 10 ming turib beraman, bitta qo'lda. Bitta qo'lda. Maylimmi? Ya, bu sabufer, boshqacha sabufer. Bu Infinity, menga yoqadi. Men haqiqiy priyatniy vidini qarayman. Vidi ham takoy shokoladga o'xshaydi. Hop, senga yoqursa u odamlar xabar olmaysan, nechta berasan? Mayli, mayli. Hop, nechta o'rin qolsan? Endi sovg'alarimiz ko'p. Hop. Bu birinchi kelgan odam shuni nima bilan o'tashi kerak endi? Zo'ro narsa degani sal aldov nima? O'zbekistonda, Toshkentda vashi mashina odamlar bor. Oy. Oy. Yotoqda, to'xta. Mana aziz, qarang, bu ham lekin unaqa joy og'ir emas. Bemalol ko'tarib tursa bo'ladi. 90 sekund ko'tarib ber aziz. O'zingizchi. Ya, endi men kuni bo'yi sabuferni ko'tarib ustanovka qilib yuribman-da, charchab qoldim. Mana shunday holatda xullas 90 sekund ko'tarib bersanglar, sizlarga koreyski yeskar podarka qilamiz, TT kanoka podarka qilamiz. Yana boshqa qimmatbaho sovg'alar bor. Xullas Farhatskiy 48-chi do'kon kelasizlar, sabuferni 90 sekund 90 gradus ko'tarasizlar. Salomat bo'linglar.